Hurmatli vatandoshlar, Mahmudjon kanalining qadrli obunachilari, sizlarga Tashkent Motors'dan do'stlar juda ham katta partiya kelgan. Ko'rayotgan bo'lsangiz do'stlar, Jack M3 bu biznesmen akalarimizga xususiy bog'chingiz bormi? Hammasi kerak edi. Xohlasangiz kattaroq do'stlar, Jack M4, bu yerda Jack M3 ni oppog'i bor. Bratishka, men Jack M3 dan M4 dan oldim. Pul toparlardan kerak deganlarga do'stlar, vadovoz desangiz vadovoz bor do'stlar. Kran desangiz kran bor do'stlar. Yo'q bratishka, elektromobil mingim kelmoqdi, kelyapti desalar do'stlar, BYD'ning hamma turidan bor do'stlar. Song Plus'dan tortib Audi'gacha bor, hamma-hammasi bor. Va bizda do'stlar 25 tonnali, 30 tonnali do'stlar tentli, tentsiz gruzovoylarimiz ham bor. Nima qilish kerak do'stlar? Ekrandagi nomerlarga murojaat qilish kerak. Mahmudjon kanalidan oldim desalar, xudo xolosa chotga qilib yetkazib beramiz. Aytgan hamma mashina ham do'stlar nalichida bor. Albatta murojaat qilinglar. Assalomu alaykum. Sof savdo internet markazida zararsiz ozdiruvchi, semirtiruvchi, soch va soqol o'stiruvchi mahsulotlar, og'doq, psoriaz kasalliklari, jinsiy, urolog, ginekolog muammolar hamda barcha ichki organizmdagi kasalliklarga va sport ozuqalar mavjud. Adreslarimiz Moskva metro avtozavodskoye, Sankt-Peterburg, Senoy plyaj, O'zbekiston bo'ylab 1 soat ichida yetkazib beramiz. Rossiyani Moskva, Sankt-Peterburg bo'ylab metrolar ichida 1 soatda, boshqa shaharlarga 4 kun ichida yetkazib beramiz. Bemalol Sof savdo internet markaziga bog'laning yoki do'konlarimizga tashrif buyuring. Ota onamga qanday sovg'a bersam ekan deb o'ylanib yurgan musofirdagilarga musofir farzandingizdan otajon onajon naborini tavsiya etamiz. Asosiysi Qur'oni Karim kirilcha hamda o'zbekchaga tarjima qilingani, Zamzam suvlari, mushki ambar, haj umra duolari, misvak hamda doppilari va hojir omalarigacha yumshoqqina joynamaziga ega bo'lgan ajoyib islomiy sovg'alar mavjud. Asosiysi ushbu sovg'alarimiz 7 yoshdan 70 yoshgacha O'zbekistonning barcha hududlariga bepul yetkazib beramiz. Buyurtma uchun quyidagi nomerlarga Telegram WhatsApp orqali murojaat qiling. Siz bilan tez orada bog'lanamiz. Hurmatli obunachilar, Labola qatoridamiz. Hammalaringizga juma ayyomi muborak. Xudo xolisa chiroyli qilib bu qismga Labolardan taqdim etamiz. Qo'ldan kelgancha 2004-yilda ishlab chiqarilgan Damazda Labo qilinganidan. Akalar, balonlari yaxshi. Xo'p, chexollari taqib qo'yilgan. Muslar yaxshimi, amaki? Yaxshi. O'zi saylasin buni. Ha, o'zimiz o'g'irlagan saylaymiz. Ha, chexol bo'lik. Qip bo'lgan. Yangi qip bo'lgan, ha? Oldirib ham hammasi bu nima deydi, mana qo'yganman, yangi balonlar. Paralar ham yangi. Paralar ham ishlaydi, hammasi yangi. Hammasi yangi qo'yilgan. Balonlar zavodskoy diska balon, akkumulyator yangi. Xo'p, orqa holatlarimiz mana. Orqasidan dumlari ham qilingan, qara. Bu Damazni kesib qilingan-da, to'g'rimi? Kesib qilingan balonlari haqiqiy bo'lsin. Bortlari. Bortlari o'ziniki haqiqiy. Aha. Yaxshi qilishadi o'g'illar. Qancha narxi? 5,5 ming kam. 5,5 kami bor. Bugun qanchaga bermayapsiz, sir bo'lmasa? Endi hozir nasini nasiyasi bor ekan, 4,000 dedi, bermadim. 4,000 pulim bor, birovga deb bermadim. Ha, o'zi. Bo'laveradi. Endi chiqdi keldi. Qo'shnilarga aloqaga chiqishadi, ha? Nomeringiz? 93lik. 93lik. 277 2464 raqamlariga aloqaga chiqishingiz mumkin. Bozoringiz bersin. 94 Xo'p, hurmatli obunachilar, Hi-Fi so'ragan obunachilarimizga 2006-yilda ishlab chiqarilgan, xo'p, mana shu rangdagi, xo'p, qilingan avtolar qilib qo'yilgan. Avtolar rasxati yo'q ekan. Balonlarimiz yaxshi, gazlari bor. Xo'p, qiziqqanlar aloqaga chiqa olasizlar. Oldilari. Oldilari yaxshi. Variant kelish olamizmi? 500 dollar beramiz. Gapni eshitib turing, kallangiz. Chexol. Gapni eshitib turing. Chexol. Kechagacha 1000 beramiz yani. 1,5 ming pul beramiz. Ya, tushundim sizni. 500 mana arkalari, gazlari bor ekan akalar. Motor karobkalari zo'r ekan. Karobka motor zo'r, avtorasotlari yo'q. Muslari yaxshi? Mus 80 dan keyin ozmod ovozi bor, unaqa nimalar. Xo'p, nomeringiz, narxini nechib deyapsiz? 4,5, 4,000 ga beramiz gap. 4,000 ga berasiz, berib yuborasiz. Sizga dehqonchilik mashina. Muammosi yo'q. Chiratkilari endi bir qator bormi? Bor. Shunaqa. Qayta jihoz. Qayta jihoz.
Numeriniz? 93'lük. 93'lük. 187. 187. 75 11. 75 15. 11. 11 rakamlariga aloqaga chiqishingiz mumkin. Xohlasa kelishtir yo'lda qilib beriladi dehqonchilik mashina. Asa manaqa bo'lganda endi bu Damas bo'lganmi? Damas bo'lgan. Damas bo'lgan ha. Aloqaga chiqib o'rasizlar. Bozoringiz bersin. Muammo yo'q. Xo'p. Xo'p, hurmatli obunachilar, 2023 yil ishlab chiqarilgan mana 10 kun bo'pti chiqqaniga. 11 kun. 11 kun bo'pti mana yangisidan minaman degan obunachilarimizga. Ashunday holatda turibdi bu, ha? Zavod holatda turibdi akalar. 400 kilometr yuribdimi? Gap yo'q, yangisidan mana akalar. Nechi pul deyapsiz narxini? 10.5 bo'hat yo'q. 10.5 kami bor. Kelishtirib beramiz, ha. Variant yo'lchi ham aka. Yo'q, variant. Faqat naqdga. Baho berishyaptimi bugun bozor? Qancha qilishdi? 98. 98 bermayapsiz. Nomeringizni ayting. Telefon o'g'irdi. Ha. Nomerni qaysini yozamiz? 93. 93. 447. 447. 6407. 6407 dokument shu yerda bitadi, qayoqqa chiqib o'rasizlar? Faqat naqdda? Xo'p, bozoringiz bersin. Xo'p, hurmatli obunachilar, navbatdagi 2023 yil ishlab chiqarilgan yangi xo'p, labo'yimiz ko'rishingiz mumkin. Bu ham mana shu zavodski holat ishi turibdi. Salon. Xo'p, yurgani shu 149 km. 149 km. Yurgan. Qancha bu narxi? 10.300. Bugun baho berishyaptimi aka? Qancha? Qancha? 97. 97 ga bermayapsiz. Nomeringizni ayting. 99lik. 99lik. 483. 483. 1037. 1037 raqamlariga aloqaga chiqib o'rasizlar. Xo'p, kelishtirib yo'lda qilib to'g'risa. Faqat narxda? Bozoringiz bersin. Xo'p aka. Aloqaga chiqib o'rasizlar mana aka. Bo'ldi, uydan bozorga kelgan. Bo'ldi. Salondan uyga, uydan bozorga kelgan akalar mana shu. Yangi mana akalar. Xo'p, labo'yimiz 2023 yilda ishlab chiqarilgan. Aslida holat ishda turibdi. Qancha deyapsiz narxini? 10 ming kami bor. Xo'p, kelishtiramiz. Variant bank barter yo'li bor, faqat naqdga. Bugun baho berishdimi, sir bo'lmasa qo'shimcha aloqaga chiqsin. Qancha? 9700 ko'ryapti hozirda. Oz qopdi aka, xudo xolasa. 139 km yuribdi mashina. Nomeringizni ayting. 97lik. 97lik. 831. 831. 63 63. 63 63 raqamlariga aloqaga chiqib o'rasizlar. Bozoringiz bersin. Andijon mashina bozoridan. Xo'p. Necha yili buni? Yili necha? Omonjon, yilini ayting. 96 ga 23 aka yili. 96 ga 23. Damazni labo qilinganimi? Damazni labo qilingan. Yangi kuzi bosilgan. Yangi kuzi bosilgan. Muz, korobka, motorlari joydami? Alloy, muzlar. Xudo xolasa. Gazlari bor. Ishi holatimiz polik, chexol. Salonlarimiz tayyor ekan, mana patolog. Rul holatimiz. Xo'p, ko'rishingiz mumkin. Balonlari, zavodski diska balon. Xo'p. Yangi kuzi bosilgan ekan bunda. Qancha narxi buni? 7000 dan ozgina o'tib beramiz. 7000 kami bor. Variantchi bank barter. Bank bermaydimi? Fortunadan ham bermaydimi? 94-96 yil tikuvlarga beryapti-da. O'zi beradi aka. Beradi-da. Tamam. Bugun bermaganingiz bo'ldimi? 61.5 ga berishmadi. Nomeringizni ayting aka. 90. 90 nechilik? 90lik. 90lik. 98. 36 73.
36-73 raqamlari yaloqiga chiqarsa, qichcha qurtlardan 1 oy davomida bezarar qutirmoqchi bo'lganlarga mana bunaqa Bindex tabletka, sirop, tikvini kapsulalar 1 oy davomida ichasizlar, gijjani 120 xildan oshiq turini xaltachasigacha qo'shib tushirib tashlaydi, garantiyasi bor. Ki Sankt-Peterburgda Sydney Plaschet Sadoviy 32. Narichida bor, dastavkamiz mutlaq bepul. Bizning ofis magazinlarimizga metro avtozavod 3-chi vuxotdan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center ichiga kirishingiz bilan o'ng tarafda Abu Sahid deb yozib qo'yilgan, shuni ichiga kirasizlar. Qaysi biri aka? Qaysi biri? Mana mashina bor, mana bor. Necha yili buni? Mana 2001 ga 23. 2001 ga 23 akalar. Ko'zi bosilgan-a bunga ham? Ha, ko'zi bosilgan. 2023 ko'zi bosib bo'lgan zavodskoy diskka balon. Xo'p. Mos karobka motorlari joydadir. Tayyor qilib qo'yilgan. Mana salon, salon tayyor akalar. Polichihollari qilingan. Chiqiz salonlarimiz. Qancha ekan bu narxi, oshtog'a? 7.5. Qancha? 7.5. 7.5? Kami bor. Kami bor, chekelishtirib beramiz. Qanchaga bermayapsiz bugungi bozor realni? Bugun hali juda qiziq xaridor bo'lmadi. Bu birinchi bozorimiz. Bir 6 ni atrofida qilsinmi? 7 ni atrofida tushamiz. 7 ni atrofida tushib berasiz. Bo'la oladi. Nomeringizni ayting. 93 780 78 12 raqamlariga aloqaga chiqamiz. Kingisi ham sizdanmi? Necha yil buni? 97-yil yilda ishlab chiqarilgan. Damazni labo qilingani. Xo'p. Kraskalari bor endi. Moskarovka motor. Krask. Ha, yangi ko'zibmi? 23 ko'zib. Xo'p, 23 ko'zib bosilgan ekan. Poliklarimiz qilib bo'lgan. Ishi holatimiz. Zavodskiy diskka balon, gazlar bor. Orqa holatlarimiz. Bunisi qancha ekan? 7000 baho aytyapti bunga. 7000 baho aytilyapti. Xo'p, kelishtirib berasiz. Variant bank barter. Iloji boricha naqdga sotish kerak. Iloji boricha naqdga beramiz deyapti. Naqdga kelishtirib yo'lda qilib, xudo xolasa berishadi. Nomeringiz bunisiga? Ha, shuni oldim. O'sha nomerlarga aloqaga chiqaversin. Buni oldingi ikkita ana qildik. Aloqaga chiqaverasizlar. Xo'p, 2013 130 ming kilometr yurgan Sokon deyiladi nomi buni. Gazlari bor, 1.5 tonnagacha olar ekan. Bu qiziqali aloqaga chiqamiz, gazlari bor, holatlarimiz ko'rishingiz mumkin. Xo'p, Sokon. Moz karobka motorlari joyida deyishyapti. Salonlarimizni ko'rishingiz mumkin. Motorlarimiz. Ha, rangi taki kechmisiz. Nomingiz sog'mi? Mashka. Narxi qancha? $7,300. Kamini qilib beramiz. Shahar mashinasi. Shaharda mashinasi. Xo'p, variant bank barter yo'llari-chi? Faqat naqdga. Bugungi bozor bermaganingiz bo'ldimi? Qo'shilib sala qo'ying. Birinchi bozor. Nomeringizni ayting. 91. 477. 90 07 raqamlariga aloqaga chiqaverasizlar. Bozoringiz bersin. Xo'p, 2007 yilda ishlab chiqarilgan Hi-Fi stalnoy rangda. Xo'p, yumshoq balonlari bilan. Qancha oladi endi bu aka? 48. Yo'q. Yuk. 1 tonna yab yag olinadi. 1 tonna yab yag olinadi. Mos karobka motorlari joydami? Mosda ozgina ishi bor, motorni karobkasi yaxshi. Mosda ozmoz ishi bor. Gazlari bor. Gazlari bor. Xo'p, motor karobkalari yaxshi deyishyapti. Salonga keladigan bo'lsak, polichihollari qilib qo'yilgan. Mashinamizda. Xo'p, eshik holatimiz. Ha. Kesib labo qilinganda endi bu, ha? To'g'rimi? O'zi bali Damas bo'lganda, ha? Xitoy Damas bo'lgan. Narxini aytdikmi? 4800 kam. 4800 kam bor. Qanchaga bermayapsiz bugungi bozorda?
Körge verme yapsız. Fakat nakdi ketadı mı? Nömeriz. 93'lik 176 80-07 rakamları yalak ya çıkarırsın. Bozoruz versin. Top kurmadığı abonelikler 98-23 kuzlu basılgen. Top laboyumuzu görüşüyle mümkün. Top içki salonlarını bir kutu kursa tamam. Dil olumları kutluyorken salonlarımız kayıyor. Magnetofon. Moskara opkaları kanaka. Musta bor. Balatmas bilinmedi iş yaptı. Karopka yaxshi, motor yaxshi. Qancha narxi buni? 7000 kami bor. Variant qilib beramizmi? Yo'q, variant yo'q. Faqat narxmi? Nomeringiz ayting. 94'lik 108 4145. Qanchaga bermayapsiz bugungi bozor? 6100. 6100 ga bermayapsiz. Bozoringiz bersin. Xo'p. Xo'p akalar, 2013-yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p. Nomi nima edi buni aka? Donfin bu. Xo'p, Donfin Zavodskoy. Kraskalari qanaqa? Bortlarda bor. Bortlarida bor. Motorlar yaxshimi? Bor, asfalt yo'q. Asfalt yo'q, ha? Bo'lik. Xo'p. Gazlari bor, salonlarimiz mana ko'rishingiz mumkin. Salqin u buningcha. Mustang us. Ha, aka. Qancha narxi buni? 6200 dollar kami bor. Variant bank, barterchi, faqat naqdga. Qanchaga bermadiz aka bugungi bozor? Ramalari bitdi, endi savdo qilsak. Endi birinchi bozora aloqaga chiqish orada. Xo'p, gazlari bor ekan. Nomeringiz ayting. 97lik. 97lik 618 4-9 99-99 raqamlariga aloqaga chiqa olasizlar. Buyalardan bir ko'rsataylik. Mana kelar. Zavodskoy. Qancha olyapti yukni? 1,5 tonna oladi. Hurmatli obunachilar, mana yangisidan minaman degan obunachilarimizga mana 3 kun bo'pti chiqqaniga, 2023-yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p. Yangisi mana kelar. Qancha deyapsiz buni aka narxini? Qancha? 10 ming kami bor. Kelishtirib beramiz. Mana salon. 100 ming yurib, 104 km yuribdi-da. Xo'p. Mana yangi. Variantchi bank yo'llari barter. Faqat naqdga aka. Bugun baho qilishyaptimi? Qancha qilishdi? Sir bo'lmasa qo'shilsa aloqaga chiqsin. Agarda 96 qilishdi. 9600 ga bermayapsiz. Nomeringiz ayting. 94lik 100 13 03 raqamlariga aloqaga chiqarasizlar. Bozoringiz bersin. Xo'p, 2023-yilda ishlab chiqarilgan navbatdagi, xo'p, labo so'ragan obunachilarimizga oq rangdagi. Qancha yurdi bu? Hech qancha yurmagan, ha? 56 km yurgan ekan akalar. Nechi pul deyapsiz narxini? 10200 kami bor. 10200 dollar kami bor. Kelishtiramiz. Qanchaga bermadingiz bugungi bozor? 90 so'rashdim. 9600 ga bermayapsiz. Variant bank barterchi. Faqat naqd. Faqat naqdga. Nomeringizni ayting. 97lik. 892. 0707. 0707 raqamlariga aloqaga chiqasizlar. Mashina so'rdik, ha? Bunisichi? Bu 22. 22. Qancha yurgan bu? 38000 yurgan toza. 38000 yurgan toza, yumshoq balon, gazi bor, tunikasi bor. Tunikalar qoplab bo'lgan orqaga. Xo'p, buni narxi nechi pul aka? 9800 dollar kami bor. Buni faqat naqdmi yo? Bu ham naqd. Bu ham naqdga. Qanchaga bermayapsiz buni? Buni 88 ga bermayman. 8800 dollarga berilmayapti. Xo'p, o'sha nomerlarga aloqaga chiqish orada. Salonni ko'ringlar. Xo'p, nilonni qilib qo'yilgan. Sizning holatimiz. 38000 yuribdi mashina akalar, magnitofonlari bor. Balonlarimiz yumshoq. O'rta holatda, lislar qoplab bo'lgan. Gazlari bor.
Numarangiz aytib bering yana bitta. 97 97lik 892 07 07 raqamlariga aloqaga chiqishingiz mumkin. Bozoringiz bersin. Nomerini bekitib. Hurmatli obunachilar, mana 2005-yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, Labo so'ragan obunachilarimizga tayinlangan bu, ha? Tamam. Kuzib yangi bosmagansiz, lekin ha? Tamam. Nomerini chiqarmayin deyapti, nomerini chiqarmadik. Xo'p, kraskalaring bor. Moskarovka motorichi. Zora salon, lilolom qilib qo'yilgan. Mana tomlari chiroyli qilib, lisla qoplab qo'yilibdi. Zashtinglar qilib, chiroyli qilib yukni bosavorasizlar. Amaki, qancha yuk olyapti endi bu? Yukni oladimi kicha? Bir tonna olaradim, 5 tonna. Oladi, oladi. Olaradi. Bir tonna antikasi. Qancha narxi? 5300. 5300 kam bor. Bo'ladigan, berib yuborasiz. Nomeringiz ayting. 99 99 127 4338 raqamlariga aloqaga chiqib olasizlar. Bozoringiz bersin. Koreyskiy sedan minaman degan obunachilarimizga 2006-yilda ishlab chiqarilgan koreyskiy butun holatdagi labovimizni hozir sizlarga obzor qilamiz. Gazlari bor. Propanga ham bor, ha? Ha, propanga ham yuradi, metanga ham. Metanga ham yuradi. Moskarovka motorlari zo'r deyapsiz. Xo'p, mana salon, eshik holatimiz, polik chexollari qilib qo'yilgan. Xo'p, 787 ming yurgan mashina. Orqalarimiz mana lislari qoplangan, chiroyli qilib. Qancha bu narxi? 7000 kami bor. 7000 kami bor. Kelishtirib beramiz. Variantga ham beraveramiz. Variantga, barterga kelishamiz. Kelishamiz. Variantga necha pul puli borga? 4 pul bo'lsa kelishamiz. 4 puli borga qancha muddat? 1 yilgacha kelishamiz. 1 yilgacha, 6 oy 1 yilgacha kelishamiz. Nomeringizni ayting. 94 lik. 387. 77-76. 77-76 raqamlariga aloqaga chiqa olasizlar. Bozoringiz bersin. 2005-yilda ishlab chiqarilgan ekanlar. Chiroyli rang sochilibdi. Xo'p, damaz bilan bo'qilingan. Xo'p, kraskalari bor. Moskarovka motorlari qanaqa? Bilinmaydi, musta dovshi bor. Necha pul deyapsizlar narxini? 5800 kami qilib beriladi. A, variant bank barterchi. Variant bankga kelishamiz. Yo'q, faqat naqdga kelishamiz. Naqdga. Qanchaga bermayapsiz buni? 5800 deyapman. 52 qilishdi. 52 ga bermayapsiz. Dokument joyida, shu yerda bitadi. Shu yerda bitadi. Nomeringiz ayting. 77. 77 lik. 004. Necha? 1007. 1007 raqamlariga. Ha. Odamlar nima qilib, aka hali labo turibdimi deyishadi. Bu bo'lmasa boshqasi ham bo'ladi-da uyda. Boshqa o'tda shunaqa tayyorlari bo'ladi. Siz labo bilan shug'ullanasiz. Faqat labo bilan, ha, 2004, 2005, 2006lar bo'ladi. 2010lari ham bor hozir. Har turidan so'rashavoradi. Mana salon. Xo'p, patalog. Yangi bosamiz aka. Yilini 2017. Bu vakillar labo so'ragan. $5200 berilmayapti. Labo so'ragan obunachilarimizga yangirog'idan minaman degan obunachilarimiz bo'lsa, 2022-yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, Labo'yimizni ko'rishingiz mumkin. Zavodskiy diska balonlari kraska toza-ku? Kraska toza 8000 yurgan. 8000 yurgan. Kraskalari toza. Shipka patologiya bo'lgan. Salon tayyor ekanda. 8000. 8000 km yuribdi mashina akalar. 22 barlarigacha qo'yib bo'lgan. Chexolni ham boplabsiz lekin, ha? Chexol 2 qavat. Zo'r bo'libdi-chi. Gap yo'q. 2 qavat. 2 qavat ha bu lislar, ha? Lislar 2 qavat. Lislarigacha 2 qavat. Xo'p. Gazi 65 talidir. Narxi necha pul? 9900 deb beriladi. 9900 deb beriladi. Qanchaga bermayapsiz aka? Qo'shilsa aloqaga chiqsin. 95 ga bermadingiz. 95 ga bermayapsiz. Resorlari nima dedingiz? Qo'shilgan. Qo'shimcha resor qo'yilgan. Qo'shimcha qo'yilgan. Hali yuk bosganda shtob ezilmasligi uchun resorlari bosib qo'yilgan. A, nomeringiz?
93'lük 259 81-18 rakamlarına alakaya çıkışıyla mümkün. Bozoruz versin. 2006 yıl. 2006. Ha, bütün ne bu? Bütün. Bu anlaka mı? Çiste labo mu ya? Damazlı labo kılıngan mı? Damazlı labo kılıngan, minemende kılıngan. Labo olarken amelerdeki bir kılıngı profiller koydurken. Minemende çıralı kılıp ha? Profiller. Profilleri koydurken. Yürgen amaçlı mı? Yok bu anamaçken, yürgen de var. Kem yürgen. Kem yürgen. Komagintofon, pullik. Balonlarımız yumuşak. Akşamlatır yenge. Gazları bor. Hop, 2006 yılda işlep çıkarılıyken. Ben arkaları. Ne için bilin arka bunu? Bunu 5800 ozrak kemi bu. 5800 dolar kemini kıberamız. Tamam, kıberamız. Hop, variant, bank, barter. 2000 pulu bol adam ki banka beri olamaz. Bank orkali. 2000 pulu bol çıksın. Çıkarladı. Hop, numarız? 50'li. 50'li. 10. 0-10. 15-83. 11-83. Ha, 11-83 rakamlara gel. Alokaya çıkışıyla mümkün. Bozoruz bir sanki. Hürmetli abunatçılar, yengiziden sonra abunatçılarımız gibi bana. 2023 yılı işler çıkarılırken, yumuşak balonları kopurken, gaz koyuldu mu? Gaz, tünüke, hamile koyuldu, çekol polik. Çekol polik, gazı, tünüke, balonları geçti bana. Kopuyordu bu maşinamız gibi. Salonda bir körüyler. Çekollarımız. Şunu çaleyi bulattı da maşinacı. 200 kilometre yürüdü mü? 235. Bana balon. Tünükeleri geçe koplak boyluptu. Bana bu tamamen görmüşler. Ne çıbıldı yapsın arkana? 10600 götü verildi. 10600 götü verildi. Hop, variantçı. Yani, fakat nakdi yaplasın mı? Ha, bugünkü pazar verme yani sır olmasa. 1250 geliyor. 1250 ki oca vermediniz. Numarız? 93. 93'lük? 446. 22.02 rakamları gel okuya çık orası. Hop. Kareye de işlep çıkarılıyor bana arkadaşlar. Kare eski variant. 2012 yılı işlep çıkarılıyor. Tentlerini bana görüp durdular. Hop, zavatsko diske balon, gazları bor. Hop, kareski. Metan, propan, bor. Mana oynalarımız, kinopka, poliklarımız, chexollarimiz. Hop, bar, pult, magnitofon. Qancha yurgan? 290 ming. 290 ming kilometr yurgan mashinamiz. Hop, patalonlarigacha mana chiroyli qilib. Hop, issiq o'tmaydi-da. Yaldi sanalariga. Kantoner ishlayapti mi? Priyom qo'yadi ishlaydi. Priyom qo'yib olsa ishlaradi. Tentlari qanaqa bu? Taklanadi degan. Taklanadiganidan ha? Xo'p, gaz, propan, metan bor ekan kira mana taklanadi. Xo'p, arqa holatlarimiz. Nech pul ekan buning narxi? Narxi 8.5 ming kelishtirib. 8.5 kelishtirib beramiz. Kraskasini qanday dedi? Kraskasi yo'q, shapala deb petno bu. Qayerda bortdami? Yo'q. Yo'q, mana oldi tomon burchida. Old tomonda burchida. Mana nasi yo'q? Shu yerda? Ha, mana shu yerda. Faralar ham o'ziniki. O'ziniki. Variant bank barter. Yo'q, faqat naqdga. Nomeringiz? SS8. SS8lik. 235. 235. 44-49. Qanchaga bermadi bu uyning bozor aka? 81 berdi. 8100 dollarga berilmadi mana. Koreyski tayyor odam inaman degan obunachilarimizga aloqaga chiqib orasizlar.